To'yimizda odamlar nima deydi deb emas, o'zimizni komfortimizni o'ylagan holda juda ham ko'p urf-odatlarni qilmaganmiz. Birinchisi, Fotiha kunida 41 ta odamni uyga yig'ib olib, kuyov merimi deb yozib, hammaning oldida meni xijolat qilib uzuk taqishdan ko'ra, ikkitamiz ertalabdan kechgacha Toshkentning chiroyli joylarini aylanib chiqdik. Kechqurun esa telebashandagi aylanadigan restoranda romantik kechki ovqat qilib, uzukni o'sha yerda taqqanmiz. Biz uchun eng chiroyli xotira shu bo'lgan. Ikkinchisi esa sarpo yoyish va mol yoyish. Rostini aytsam, bu marosimlar bizga juda ham cringe ko'ringan. Bu kuyovi ko'cha kiyimi, bu kelini uy kiyimi deb hammaning oldida maqtanish, odamlar esa chetda turib olib bunga baho berishi bizga umuman yoqmagan. Shuning uchun bu marosimlarni ham o'tkazmaganmiz. Uchinchisi esa kelinning kiyimini kuyov tomon, kuyovi kiyimini esa kelin tomon pulni berishi. Turmush o'rtog'im bu narsalarni jinnicha deb hisoblagan. Nima kerak bo'lsa o'zim olaman degan. Shuning uchun ikkalamizni kiyimlarimizni ham, kosmetikalarimizni ham, kerakli narsalarimizni o'zi sotib olgan. To'rtinchisi esa biz to'y qilishni ham xohlamaganmiz. O'rniga chet el sayohatiga ketishni xohlagan. Lekin kattalar shu joyga kelganda Yedoshding lekin sen qarab turgan bitlaqa sochingni bittalab yurmasan devorgan. Shu sababli to'ydan keyin hamma to'yi yorvordinglar, dahshat bo'ldi deb gapirish uchun kredit va qarzlar to'lab yurishdan ko'ra, kuyov bolamiz kreditlarsiz va qarzlarsiz qurib yetguncha to'y qilib berishni to'g'ri deb bilgan. To'g'risini aytganda ham soxta obro'ni hech kimga keragi yo'q. Beshinchisi, to'yning ertasi kuni shundoq ham charchagan kelinni million marta egiltirib salom soldirib, to'y harakati bilan charchagan uy egalari esa ertalabdan mehmon kutishi. Qizonasi bo'lsa qizini bergani yetmaganday orqasidan qovurdoq va 10 ta tog'ora qilib kelishi ham bizga umuman yoqmagan. Qovurdoq, kelin salom, o'choq qozon, oshxona bilan tanishish degan narsalarni ham qilmaganmiz. To'yning ertasi kuni kelin o'zini uyida, qaynona o'zini uyida, qiz ota-onasi ham o'zini uyida xotirjam dam olgan. Oltinchisi, farzandimiz tug'ilganda ham shu qarashimiz o'zgarmagan. Beshik soldi, beshik to'yi chilla chiqdi deb cheksiz sarpo qilish. Kelinga, kuyovga, kuyov ota-onasiga, qarindosh urug'iga, qo'shnisiga, qo'shnisining kuchugiga sarpo qilish biz oilamiz uchun juda ham g'alati tuyulgan. Qaynonam o'zi meni bunaqa narsalar bilan boshimni og'ritmang, menga hech qanaqa urf-odati keragi yo'q. Turmush o'rtog'im esa baribir sovg'a salom qilib kelsa ham qaytarib yuboraman, shuning uchun ovora bo'lmasin, o'zim farzandim kamchiligini o'zim to'ldiraman degan. Har kimning tanlovi o'ziga, biz hech kimni noto'g'ri yashayapti demaymiz. Shunchaki odamlar nima deydi degan qo'rquv bilan emas, o'zimizga qulay va to'g'ri deb bilgan yo'lni tanlaganmiz. Va eng qizig'i, shu urf-odatlarni qilmaganimiz uchun baxtsiz ham bo'lib qolmadik. Aksincha, ortiqcha stressiz, qarisiz va o'zimiz istagandek yangi hayotni boshladik. Axir bizning baxtimizga qanaqadir urf-odatlar emas, oiladagi mehr, hurmat va tushunish belgilaydi. Sizningcha yana qaysi urf-odatlarni bemalol o'zgartirsak bo'ladi?